Assalomu alaykum hurmatli fuqarolar. Hozirgi kunda firibgarlar tomonidan bank kartalaridan pul yechib olishning yangi usullarini o'ylab topishmoqda. Bunday usullardan biri bu meros firibgarligi. Agar siz noma'lum shaxs ijtimoiy tarmoq orqali siz bilan muloqotga kirishib, o'zini chet elda yashashini, o'zi bedavo dardga chalinganligini aytib, katta miqdorda pul mablag'ini sizga meros qilib qoldirmoqchiligini va ushbu pullarni olish uchun bojxona to'lovini amalga oshirish kerakligini ma'lum qilsa, ogoh bo'ling. Firibgarlarning bunday aloviga ishonmang. Shaxsiy ma'lumotlaringizni hech kimga bermang. O'zingiz va yaqinlaringizni firibgarlar tuzog'iga tushib qolishdan himoya qiling.